O'zbekiston aholisi ajoyib manzaralar va arxeologik yodgorliklarni faqatgina xorijda topish mumkin degan fikrga o'rganib qolishgan. Ha, xorijiy turizm mahalliga qaraganda bir necha borar yaxshi rivojlangan. Biroq ajoyib yo'nalishlar va sirli joylarga sayohat qilish uchun mamlakatdan chiqish shart emas. O'zbekistonda ham asrlar osha saqlanib kelayotgan va xalq afsonalariga uzviy bog'langan joylar ko'p. Assalomu alaykum qadrli media magnat muxlislari, omonmisiz? Yana sizlar bilan deydor ko'rish turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun sizlar bilan O'zbekistondagi albatta borish kerak bo'lgan 20 ta ajoyib joy haqida ko'rib chiqamiz. Har doimgidek kanalimiz mehmonlarga kichkina eslatma. Bizning kanalga obuna bo'lib qo'ying. Oldinda sizlarni bir-biridan qiziqarli ajoyib faktlar, ma'lumotlar, yangi loyihalar kutib turibdi. Demak, biz boshladik. Borsa kelmas ko'li. Orol dengizidagi xuddi shu nomdagi boshqa orol bilan almashtirmaslik kerak. Borsa kelmas chuqur ko'li Ustyurt platosida joylashgan bo'lib, taxminan 30 million yil muqaddam Tetis qadimiy dengizining bir qismi bo'lgan. Hozirda dengiz o'rnida Qoraqum, Qizilqum, Ustyurt platosi va ushbu ko'l qolgan. Ko'lning nomi haqiqatga mos tushadi. Unga yaqinlashish juda xavfli. Ko'plab jarliklar va ingichka tuz qatlami bilan qoplangan daryoning muzlamay qolgan joylarida duch kelishi mumkin. Biroq mahalliy fuqarolarning so'zlariga qaraganda, agar rezina etiklar kiyib olib, botqoqlikdan eson-omon o'tib olsa, ko'lning ustki qismigacha chiqish mumkin. U yer esa xuddi tosh kabi qattiq, hamda ko'l bo'ylab sayr qilsa bo'ladi. Hattoki suvda yurish, biroq juda-juda sho'r suvda. Paltov daryosi vodiysi. Paltov so'zi temir tog' ma'nosini anglatadi. Qadimgi davrlardan vodiyda temir rudasi qazib olingan. Paltov daryosi vodiysi Toshkentdan taxminan 100 km masofada joylashgan bo'lib, o'zida tashrif uchun birdaniga bir necha joyni qamrab oladi. Odatda turistik yo'nalish 38 metrlik Paltov sharsharasidan boshlanadi. Undan biroz yuqoriroqda Qayinzor bor. U yerda esa qizil kitobga kiritilgan hayvonlarni uchratish mumkin. Paltov kanoni alohida e'tiborga loyiq. Unda ajoyib manzara beruvchi relieflar bor. Ular tabiat va vaqtning naqadar buyukligini eslatib yuboradi. Eng katta taassurotlardan biri esa Paltov daryosi bo'ylab sayohat. Bu yerda paleolit davrida qadimiy kishilar yashagan bo'lib, Obrahmat Suniy g'orlari sifatida mashhurdir. U yerdan biroz yuqoriroqda yana bir ajoyib joy bor. Yuqor. Bu yerda aprelda vodiy bo'ylab lolalar ochilgan paytda kelgan yaxshiroq. Lolalar orasida esa Kaufman lolasi, Greek lolasi va boshqa lolalarni uchratish mumkin. Varaqsha. Buxoroga borsangiz, Varaqsha. Buxoroda arablar istilosiga qadar hukmronlik qilgan Buxor hudodlar qarorgohi joylashgan qadimiy shaharni albatta borib ko'ring. Varaqsha Buxoro g'arbida yarim soatlik yo'lda joylashgan bo'lib, 100 gektar maydonni egallaydi. Varaqsha saroyi freskalarini tadqiq qilish shahar eramizning 5-chi asrdan 11-chi asrga qadar bor bo'lganini ko'rsatadi. Olimlarning taxminicha Varaqshadagi hayot mintaqada suv yetishmasligi tufayli to'xtab qolgan. Qachonlardir esa bu yer Buxoroga barobar joy bo'lgan. Bugungi kunda Varaqsha bu xarobalar, ularni ko'rib uzoq o'tmish haqida fikrlar uyg'onishi tabiiy. Sitorai Mohixosa, yulduzlar va oy bilan barobar saroy. Buxoroning so'nggi amiri Said Olimxonning shahar tashqarisidagi qarorgohi. Amir Olimxon Buxoroni Qizil armiya 1920-yilda bosib olgunga qadar boshqargan. Bino ikki rus muhandisi tomonidan loyihalashtirilgan. Uning bezak ishlari bilan esa o'sha vaqtning eng yaxshi usta hunarmandlari shug'ullangan. Arxitektura uslublarining bunday noodatiy uyg'unligi boshqa hech qayerda uchramaydi. Ayni damda qarorgoh binosida amaliy san'at muzeyi joylashgan. Biroq asosiy eksponat albatta saroy binosining o'zidir. Aynan shu yerdan Buxoroning so'nggi amiri Afg'onistonga qochib o'tishga majbur bo'lgan. Fozulmon ko'li, ya'ni Sarbast. Dengiz sathidan 1600 metr balandlikda, bu esa Eyfel minorasidan 5 barobar ko'p degani. Nurota tog'larining markazida ajoyib Fozulmon ko'li joylashgan. U bitta chashmadan suv oladi. Hamda bahor oxirlarida ayniqsa juda go'zal bo'ladi. Afsuski, unda cho'milish tavsiya etilmaydi. Biroq osmonning undagi aksi juda ham noyob holatni ko'rish imkonini beradi.
Chilpiq qala Nukusdan 43 kilometr janubda baland tepalikda Chilpiq qala joylashgan. Zardo'shtiylarning diniy joyi bo'lgan bu yer eramizning 2-chi, 4-chi va 9-chi 11-chi asrlariga tegishli. Bu yerda zardo'shtiylar olamdan o'tgan shaxslarning jasadini olib chiqib qo'yishgan. Jasad turli hayvonlar, qushlar tomonidan yo'q qilingach, suyaklar maxsus idishga solinib, yerga ko'milgan. Chilpiq qalaning 15 metrlik devorlarida hamon o'sha suyaklar saqlanmoqda. Zomin qo'riqxonasi. Zomin O'zbekiston hududidagi eng qadimiy davlat qo'riqxonasi bo'lib, 1978-yilda O'zbekiston xalq bog'i ochilgan. Bugungi kunda Zomin milliy bog'ining maydoni 24 ming gektardan ko'proqni tashkil etadi. Bog' Jizzax viloyatida joylashgan. Bu yerda juda ham go'zal tabiat manzaralariga duch kelishingiz mumkin. Qo'riqxona hududida turizm uchun maxsus zona ham ajratilgan. Tabiat bilan birga bo'lish yoki ajoyib selfilar qilish imkoni bor. Tuzkon ko'li. Bu ko'l Jizzax viloyatida. Jizzaxdan 56 km shimoli-sharqda, Qizilqum cho'lining sharqiy qismida joylashgan. Taxminlarga ko'ra, Tuzkon ko'li Orol-Kaspiy dengizidagi suv havzasining bir qismidir. Ko'ldagi suv hech qayerga oqmaydi. Shuningdek, u biroz shurroq bo'lib, shimoli-g'arbda Aydarko'l bilan bog'lanadi. Bu ko'llarning umumiy maydoni taxminan 3750 km2. Bir yilda ko'llar tizimida 2000 tonnagacha baliq ovlanadi. Rishtondagi kulolchilik ustaxonalari. Farg'ona vodiysidagi Rishton azaldan ajoyib kulolchilik mahsuloti vatani sanaladi. Rishtonda kulolchilik mahsulotlari yaratishning maxsus texnologiyasi, ularni pishirish va sirlash ishlab chiqilgan. Anadamda Rishtonda 1000dan ortiq kulolchilar ishlamoqda. Ulardan 100ga yaqini kulolchilik sanatining barcha texnologiyalarini biladi. Rishton ustalarining yaratgan mahsulotlari dunyodagi ko'plab muzeylar kolleksiyasidan joy olgan. Qanqa Ko'xna shahri Toshkentdan 60 km janubi-g'arbda, sobiq Leninizm savxozidan uncha uzoq bo'lmagan yerda tepalik bor. Bu tepalik Ko'xna shahardan qolgan yagona narsa joy. Juda kam inson bilsa kerak. Qanqa miloddan avvalgi 3-chi asr boshlarida shakllanib, 11-chi asr oxirlariga qadar hayot uzluksiz davom etgan. Bu yodgorlik o'rta asrlar davri mualliflari asarlarida keltirib o'tilgan xarashket bilan qiyoslanadi. Shahar yer yuzidan deyarli butunlay yo'q bo'lib ketganiga qaramay, bu yerga kelish albatta tavsiya etiladi. Zangiota maqbarasi. Toshkent yaqinidagi shaharchada joylashgan bu maqbara Amir Temurning buyrug'iga ko'ra qurilgan. Zangiota Turk islom olamidagi ulug' mutafakkir hamda musavvir donishmandlardan biri bo'lgan. Zangiota himmatli laqabi bilan ham mashhur edi. U qora tanli, ushturlab, ya'ni tuyalab, baquvvat, barvasta, gavdali odam bo'lgan. Bu yerda uning rafiqasi Anbarona ham dafn etilgan. Maqbara majmuasi bir necha zonalardan iborat. Katta bog' va 14-19 asrlarda qurilgan hamda masjid Madrasa, minora va Anbarona maqbarasi. 1914-15 yillarda masjid oldida minora qurilgan. 2013-yilda esa bog' va namozgoh masjidini kengaytirish bo'yicha ishlar amalga oshirildi. Yodgorlik fabrikasi. 1972-yilda Marg'ilonda Farg'ona vodiysidagi eng yirik fabrikaga asos solingan. 2000-yilda esa bu fabrika yodgorlik xususiy korxonasiga aylandi. Qadimda ipak ortilgan karvonlar Buyuk ipak yo'li bo'ylab Marg'ilondan Qoshqar, Bag'dod va hattoki Yunonistonga borgan. Bu ipak go'zallik va sifat borasida Xitoynikidan qolishmagan. Sababi farg'onalik ustalar bu borada o'zlarining maxsus noyob texnologiyalarini o'ylab topishgan. Yodgorlik fabrikasi butun dunyodan turistlarni faol jalb qiladi. Ularga ipak matoni qo'lda ishlab chiqarish jarayoni namoyish etiladi. Teshiktosh. G'or dengiz sathidan 1500 km balandlikda Surxondaryo sharqidagi Boysun tog' tizmasida joylashgan. 1938-39 yillarda taniqli arxeolog Aleksey Akladnikov shu g'ordan Mustey davriga oid Neandertal qiz bolaning qoldiqlarini topgan. Zangiota
Zara Utsoy. Surxondaryo viloyatida Termizdan 100-110 km g'arbda, Xisor tizmasining janubi-g'arbida joylashgan. Bu yerda O'zbekiston hududidagi eng qadimiy qoratosh rasmlari topilgan. 200dan ortiq rasmlar Mezolit, Neolit va keyingi davrlarga mansub. Rasmlar chizma tarzida kontr va soya uslubida qizil angob bilan chizilgan. U yerda odamlarning itlar yordamida yovvoyi buqalarni ov qilish manzarasi tasvirlangan. Qurilgan qala. Qadimiy otashparastlar ibodatxonasi va qishloq xarobasi bo'lib, To'rtko'l shahridan 22 km shimoli-sharqda joylashgan. Qala atrofida xondaq, eni 15 metr, chuqurligi 3 metr bo'lib, qadimda suv bilan to'ldirilgan. Qo'yqirilgan qala devorida O'rta Osiyo, Yaqin va O'rta Sharq quldorlik davri shaharlar qurilishi uslubiga xos bo'rtib chiqib turgan maxsus burjlar bo'lib, ularda o'q otish uchun nishon tuynuklari bor. Qo'yqirilgan qala markazdagi 2 qavatli binoga maxsus zinapoyonlarda chiqilgan. 1-chi qavat alohida-alohida 8-ta gumbazli xonalar bo'lib, ular ichidan sopoldan yasalgan tobutlar, idish-tovoqlar, har xil rasmlar solingan yog' idish, ya'ni xum va ko'zachalar, naqshinkor suvdonlar topilgan. Topilmalar ichida terrakota haykalchalari, devorga ishlangan rangli naqshlar, osmon jismlarini kuzatishga mo'ljallangan buyumlar bor. Azizlar, sizlar uchun tayyorlangan O'zbekistondagi albatta borish kerak bo'lgan 20 ta ajoyib joy haqida qiziqarli sahifamiz hozircha shulardan iborat edi. Eslatib o'tamiz, keyingi sahifamizda insonlar yashaydigan eng ekstremal joylar haqida hikoya qilamiz. Qiziqdingiz, unda o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga albatta obuna bo'ling. Tez orada ko'rishguncha omon bo'ling. Media Magnat bilan qoling.